assalomu alaykum hammanglarga universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan yana qishga tayyorgarlik ajoyib baqlajonli salat tayyorlaymiz mazasi salatga ham ikraga ham o'xshab ketadi ko'proq salat desa to'g'riroq bo'ladi ekranda ko'rib turgan mahsulotinlar ketadi baqlajon pomidor qizil 2-3 ta achchiq qalampir 200 ml millilitr yog' ikkita bosh chesnok lavrolis lis va qora muruch kerak bo'ladi hamda ko'kat xohishga qarab man har doim ko'kat solaman birinchi baqlajonimizni olib yuvib tozalab o'rtasini bo'lib olamiz mana ko'rganinglardek urug'siz baqlajon bo'lsa ham shirin ham chiroyli chiqadi salatilar bir santimetr qalinlikda to'g'raymiz yoki undan sal kattaroq qilsanglar ham bo'ladi birinchi hamma baqlajonlarimizni xuddi shunaqa qilib to'g'rab listimizga yoyib ustiga yog' quyib olamiz ozgina agar listiglar yopishadigan bo'lsa tegiga pergament qog'oz solishingiz shart bo'lmasa baqlajon yopishib qoladi listga tekislab olib yog' bilan aralashtirib duxovkaga 180 gradusga 20-25 besh minutga qo'yamiz bu orada pomidorlarimizni boshqa narsalarimizni tayyorlab olamiz pomidorlarni masorovkaga yoki blenderga tayyorlab po'choqlarni olib tashlaymiz hammasini mana pomidorlarimiz tayyor endi balg'arlarimizni ham tozalab oldik balg'arlarni ham katta katta qilib to'g'rab olamiz chunki bularni ham hammasini mясоrovkadan chiqaramiz yoki blenderdan garimdorimizni ham tozalab olamiz yarim dori xohishinglarga qarab kam ko'p solishinglar mumkin kimdir achchiqroq xohlaydi kimdir umuman achchiq xohlamaydi qizil balg'ari qalampirimiz bilan pomidorimizni aralash qilib blenderdan chiqarib oldim oldimma blender qulay bo'lgani uchun xohlaganlar misорoвkadan chiqarishi mumkin farqi yo'q buni ikkalasini ham hammasini xuddi shunaqa qilib misorovkadan yoki blenderdan chiqarib olamiz endi katta idishimizga solib gaz ustiga qo'yamiz qaynashga ikkita uchta lavroviy barigi tuz solamiz 2 yosh qoshiq hammani pomidorini shirinligi mazasi har xil bo'ladi ham xohishga ha qarab tuzini ko'rib solasizlar 15-20 yigirma minut qaynatamiz bu orada baqlajonlarimiz ham yumshab tayyor bo'lib qoladi juda ham yumshab ketmaydi lekin yigirma minutda ozgina yumshaydi mana qaynagandan keyin solvuramiz buni ham o'n besh minutdan keyin yana o'n besh minut baqlajonimiz bilan birga pastroq olovda qaynatamiz juda baland bo'lmasin olovinglar o'n minutdan keyin chesnokni yog'imizni solamiz qora murchimizdan besh o'nta soamiz bitta aralashtirib qo'yamiz ko'p ham aralashtiraverish kerak emas baqlajoni ezilib ketadi orada bir ikki aylantirib qo'ysa bo'ldi lavro listlarni olib tashlaymiz chunki ko'p turib qolsa taxir bo'lib ketadi shakar soldim ikki uch qoshiq mazasiga qarab solasizlar uksus ellik millilitr o'n foizli bir marta aralashtirib qo'yamiz ko'p aralashtirmaymiz hamma narsani solganda bir marta nomiga aralashtirib qo'yamiz chunki ko'p aralashtirsanglar baqlajoninglar ezilib nima e, deydi kasha bo'lib ketadi bu orada bonkalarni sterilizatsiya qilib oldim qopqoqlir sterilizatsiya qilingan qaynoq suv yuvilgan ya'ni chunki yangi qopqoq edi qoshuvda solamiz kichkina bonkacha bo'lgani uchun boshqa narsada solb bo'lmadi to'g'risi xo'sh qoshuvda sekin sekin bostirib solamiz ichida havo qolishi kerak emas ustiga suv qalqib chiqishi kerak ustiga qopqog'ini yopib yaxshilab bekitamiz qattiq qilib issiqligida bekitish kerak issigda bekitsanglar qopqoq ham yaxshi ushlab turadi hammasini xuddi shunaqa qilib bonkachalarimizga solib olamiz man kichkina bonkachalarga yopdim bitta yeyishli bitta ochishli bo'lsin deb qolib ketmasin deb yaxshilab yopamiz hamma bonkalarni xuddi shunaqa qilib solgan zahotimiz qopqog'ini yopib chiqamiz ustini adel bilan o'rab yopib bo'lganimizdan keyin kechqurunga qoldiramiz yanayam adel bilan o'ralganda yaxshi sterilizatsiya bo'lib turadi mana ko'rganiglardek rangi ham chiroyli o'zi ham judayam mazali salat bo'ladi yoqimli ishtaha hammanglarga tayyorlab ko'ringlar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar fikr mulohazalarni yozib qoldiringlar keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar